Man Abduqodir Husanov masalasida xolis bo'lolmayman. Sharqda ham fikr bildirayotgan, chunki manga shunaqa ko'rinaveradi. Ya'ni O'zbekiston terma jamoasi o'ynayotgan paytda Orif sharhlovchi biladi, siz sharhlovchi bo'lmasangiz ham bilasiz, juda his tuyg'ular o'tadi. Yozasiz-ku bir narsani, yozayotgan paytingizda ham "Yo'q, penalti yo'q", deb turaverasizda. Xuddi shunaqa vaziyatda o'sha tomondan Abduqodirda manga shunaqa ko'rinadi. Keyin ularga ham shunaqa ko'rinayotganini asosiy sababi Abduqodir mana shu imij yoki shunaqa ko'rinishimi yuzaga chiqarib bo'ldida. Ya'ni uni turtishi bilan boshqalarni turtishi har xil tahlil qilinishi mumkin. Uni фишка shu bo'lib qoldi. Shuning uchun borib turib rostdan qoida buzgan, fol chegarasida qoida buzgan bo'lsa ham, boshqalarga berilishi mumkin bo'lgan penalti unga berilmasligi, bu uni mehnatlarni samarasi. Shunga o'rgatdi hammani yelka qo'yishda, keyin to'xtatishda, tezligi bilan to'xtatishda manimcha o'rgatib qo'ydi. Hakamlar ham o'rgatib qo'ydi. Abduqodirmi deydi, bo'ldi. 50:50 vaziyatlarda buni foydasiga hal qilishda bor.